Kuni kecha Termiz shahrida Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi raisining turkiyalik maslahatchisi Sodiq Badak pandemiyadan keyingi davrda xavfsiz turizmni ta'minlash masalalariga bag'ishlangan seminar trening tashkil etdi. Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi Surxondaryo viloyat hududiy boshqarmasida bo'lib o'tgan tadbirda sohaga aloqador davlat va jamoat tashkilotlari, mehmonxona faoliyati bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlik subyektlari va turistik firmalar, sayyohlarga boshqa xizmatlar ko'rsatish shoxobchalari rahbarlari ishtirok etdi. Tadbirda Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi Surxondaryo viloyati hududiy boshqarmasi boshlig'i Namozov mamlakatimizda turizmni qo'llab-quvvatlab milliy iqtisodiyotimizning yetakchi tarmoqlaridan biriga aylantirishga alohida e'tibor qaratilayotganini ta'kidladi. Shunga muvofiq qadimiy hududda ziyorat turizmi bilan birga eko, etno, tibbiyot, agro va boshqa sayyohlik salohiyati rivojlanib borayotgani, olis o'tmishdan saqlanib qolgan noyob yodgorliklar va arxeologik topilmalarga dunyo ahli katta qiziqish bildirayotganini qayd etdi. Biroq o'tgan yili sayyoramizga chang solgan koronavirus infeksiyasi jahon turizm bozorini inqiroz yoqasiga olib keldi. Bu jarayon mamlakatimiz, jumladan Surxon vohasining sayyohlik yo'nalishida sezilarli yo'qotishlarga sabab bo'ldi. O'tgan yili vohaga 6700 dan ortiq xorijlik sayyoh kelgani ham bunga yaqqol dalildir. Seminarda xorijlik mutaxassis o'tgan yili dunyoda turizm va sayohat industriyasi duch kelgan muammolar, pandemiyadan keyingi davrdagi turizm siyosati va islohotlar, sohadagi ilg'or mamlakatlarning joriy va kelgusi yillarda asosiy muammolarini hal etish borasidagi harakatlari haqida atroflicha ma'lumot berdi. Yurtimizda sohani qo'llab-quvvatlashga qaratilayotgan e'tibor xususida fikr almashdi. 2020 senesinde dünyaya yayılan COVID-19 seyahat ve turizm endüstrisini ötken 2020 yılda COVID-19 pandemiyası bütün dünyada turizm sohasining inqirozga yuz tutishiga sabab bo'ldi. Oqibatda juda katta zarar ko'rildi. Mana shu sharoitda O'zbekistonda pandemiyadan keyin turizmni rivojlantirish uchun nima ishlar qilishimiz kerak? Nimalarga e'tibor qaratishimiz lozim? Bugungi seminarda shular to'g'risida batafsil fikr yuritildi. Bugungi kunda turizm imkoniyatlari juda ham keng. Xususan o'tgan yil fevral oyida O'zbekiston Respublikasi prezidentining O'zbekiston Respublikasida ichki va ziyorat turizmini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risida imzolagan farmonida soha bo'yicha ko'plab yo'nalishli islohotlar belgilab berildi. Aytaylik, turizm sohasida yo'llar, infratuzilmalar, ziyorat turizm maskanlarini obodonlashtirish bo'yicha 1 trillion so'm ajratilishi va bu sohalar o'rtasida hamkorlikni mustahkamlash bo'yicha katta ishlar boshlandi. Masalan, o'tgan yillar davomida 80 dan ortiq davlatlarda vizalarning bekor qilinganligi, 60 dan ortiq davlatlarga vizalarning soddalashtirilgani ham fikrimiz dalilidir. Respublikaning har bitta viloyatida o'ziga xos turistik imkoniyatlari bor. Surxondaryoda 600 dan ortiq madaniy merosning mavjudligi, Abu Iso at-Termiziy kabi buyuk allomalarning qadamjolari, buddizm ibodatxonalarining muhim markazlari bu yerda ekanligi va turizmning bir nechta yo'nalishlari rivojlanganligi vohaning imkoniyatlari kengligini ko'rsatadi. O'zbekistonda 2019 yilda 6 million 700 ming turist kelgan bo'lsa, aslida bu diyorda 10 milliondan ziyod turistlarni qabul qilish salohiyati mavjud. Buning uchun ko'proq targ'ibot ishlarini olib borsak, turizmdan katta daromad olishimiz va dunyoga O'zbekistonni tanitish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Ayni paytda mamlakatimizda pandemiyadan so'ng sayyohlikni zamonaviy sharoitlarga javob beradigan yangi bosqichda yuksaltirish uchun Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi sohasidagi kuchli va zaif tomonlar, imkoniyatlar va tahdidlar tahlilini o'tkazib, O'zbekiston turizmi strategiyasini ishlab chiqmoqda. Ishtirokchilar pandemiyadan keyingi davrda turizm siyosati va islohotlari mavzuiga bag'ishlangan taqdimot bilan tanishishdi. O'zlarini qiziqtirgan savollariga ham javob olishdi.